إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Men darsga qatnashib turgan kishilardan shuni iltimos qilamanki, darsni raqamlarini esdan chiqarmasliklari kerak. Mabodo bir sharitlarga yozilayotgan bo'lsa, bunga raqam qo'yib qo'ymoqlari kerak. Birinchi dars va ikkinchi dars, uchinchi dars, inshaalloh mana bugun 4-chi dars. Birinchi darsimizda ixlos haqida bahs yuritgan bo'ldik. Ikkinchi darsimizda al-hubbu fillah val-bughdu fillah shu mavzuda. Ko'proq al-hubbu fillah haqida gapirgan bo'ldik. Uchinchi darsimizda iymon masalasi haqida bahs qilgan bo'ldik. Iymon bu bizi İslam'ın asası bölgenliği için güven ki birinci dersimizi imandan başlayan bölgenliği. Törtüncü dersimizde inşallah Kur'an-ı Kerim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleri hakkında bahs kılarız. Lakin Kur'an-ı Kerim hakkındaki bahsimiz Kur'an-ı Kerim'in içindeki nükteler hakkında imaz. Kur'an-ı Kerim umumi mevzuda bahsir ederiz. Şeyh şurhu yok ki Kur'an-ı Kerim Allah Subhanehu ve Teala'nın huzurudan ikenliğidir. أستعيذ بالله ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه الله سبحانه وتعالى تركدان كيلجان مقدس كتاب بجد شك شبه يوم الله سبحانه وتعالى قرآن كريم من شبه دا الله تركدان تكلجد شبه دا بلجان كشلان يخطاب قلت Resulüne gel nazil kıldı. Estaizu billah ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih ve ed'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Agar biz bandamizga tushirgan Qur'oni Karimni Alloh huzuridan ekanligida shak shubhada bo'lsanglar, mana o'zingizlar fasohatli da'vo qilasizlar, shu Qur'on Karim surasining bir kichkinasini olib kelinglar. Shunga o'xshagan bir kichkina surani olib kelinglar. Agar da'voingizda sodiq bo'lsangiz. Qul innijtama'atil insu val jinnu ala an ya'tu bimisli hadzal Qur'an la ya'tu bimislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. İnsu cin taifesi kurşu Kur'an'a okşagen derslerine alıp gelişlik ki hammesi cemlense herkiz alıp geliş almaydı eğer siz birbirlerine yardımcı buluşsa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah Teala eytin şu nersane de buyurdu. 23 yıl dünyada en fasahatli halk bo'lgan Arab halkının, bo'lib ham Quraysh halkının ichida şu sözünü aytib kichkirib turdular. 23 yıl müddette biror bir kişi Kur'an-ı Kerim'ge o'xshagan sözünü alıp kelolmadi. Yani bu davr shunday davrdiki, kişi
kishilar jang maydonida bir-birini qatl qilayotgan darajada jang qilib turgan vaqtida o'zi o'ylamasdan to'qib aytgan she'rini bizi hozirgi davrdagi shoirlar ilhom parisini kutib turgan soatdan bunaqa yozolmaydigan she'rlar yozishadi. Zamoni jahiliyat davrida butun hamma islomga mansub va islomga mansub emas bo'lgan xalqlar ichida muttafaqun alayhi eng fasohat rivojlangan davr bo'lgan. Hattoki ular keltirgan so'zlarni arab qoidalariga misol qilinadi. Shunday fasohatli davrda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 23 yil muddatda inson va jin toifasi hammasi jamlanib shu Qur'oni Karimga o'xshagan bir kichkina surani olib kelishsin degan hisobni qilib turdilar. Biror kishi tarafidan bu narsa olib kelingani yo'q va qiyomatgacha ham olib kelisha olmaydi. Demak, bu Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo tarafidan ekanligida shak shubha yo'q. Modamiki inson iymonni da'vo qilar ekan, u ixtiyorli emas, xohlasa Qur'on bilan hidoyat yo'lini topib, xohlamasa boshqa yo'l bilan hidoyat yo'lini topishligida ixtiyor yo'q. Modamiki iymonni da'vo qiladigan Qur'oni Karimda Allohning hukmi kelgandan keyin u tamomiy shu Qur'onning hukmiga bo'ysunmoqligi kerak. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Mu'min kishi va mu'mina ayol uchun Alloh Rasuli bir hukmni hukm qilgan bo'lsa, uni ixtiyori bo'lishligi mumkin emas. Demak, islomga ergashish, Qur'onga ergashish insonga mizojiy masala bo'lmasligi kerak. Xohlasa kuchiga kelsa ergashib, kuchiga kelmasa ergashmaydigan masala bo'lmasligi kerak. Balki Rasulining hukmiga bo'ysunish bu iymon masalasi. Alloh subhanahu va taolo rasulini hokim qilmagan kishilardan iymonni nafi qilgan. Astaizu billah, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Qasam Rabbizdaki hargiz iymon sifatiga ega bo'lishmaydi, hatto sizni o'zlarini o'rtalarida kelishmagan narsada hokim bo'lishmasa. Keyin siz hukmingiz kelgandan keyin qalbida bir haraj topilmasa va tamomiy sizni hukmingizga taslim bo'lishmaguncha hargiz iymon sifatiga ega bo'lishmaydi, deydi Alloh taolo. Biz bu narsani nihoyatda chuqur tushunmoqligimiz kerak. Demak, inson Alloh subhanahu va taolo tushirgan Qur'onga ergashlikka ma'murdir. Va shu ergashligi nima yoki ergashmadimi qiyomatda hisob beradi. Hamma oyatlar shunga dalolat qiladi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min robbikum va la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين من أبو آيات حمس Alloh subhanahu va taolo tarafidan tushgan Qur'oni Karim biz ergashmoqligimiz uchun hukmlarga ergashmoqligimiz tushganligiga dalolat qiladi. Modamiki odamlar ergashadigan bo'lsa Qur'oni Karimga
ular eng hidoyatli yo'lda va eng to'g'ri yo'lda va eng mehribonroq yo'lda va eng mustahkam yo'lda va eng oliy yo'lda bo'lishadilar. Astaizu billah, inna hadal qur'ana yahdi billati hiya aqwa. Demak, bizning mo'min kishilar, nodonlikki iymonni da'vo qilar ekan, ularning xotiralaridan ajralmasligi kerakki, inson, ya'ni mo'min kishi uchun haqni maqsad qiladigan bo'lsa, faqat Qur'onga ergashmoqligi shart. Har bir yo'l to'g'ri yo'lda bo'lmaydi, nodonlikki Qur'onga ergashmasa. Qur'on-i Karimdan bosh tortgan, yuz o'girgan kishilarni Alloh subhanahu va taolo zolimlar deb atadi. Astaizu billah, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm va ma yajhadu bi ayatina illa zolimun. Alloh subhanahu va taolo Qur'on-i Karimni hukmiga ergashgan kishilarni ahli ilmlar deb atadi, ya'ni ilm egalari deb. Va yaralladina utul ilma allazi unzila ilayka min robbik huval haqq va yahdi ila siratil azizil hamid. Mana bu oyatda Alloh subhanahu va taolo robbis tarafidan sizga tushirilgan Qur'onni ilm berilgan kishilar haq deb e'tiqod qilishadi. Qur'on Azizul Hamid bo'lgan zotning yo'liga yo'llaydi. Shuni ham bilishimiz kerakki, din dushmanlari tarafidan Qur'oni Karim Arabistondagi sahroda yashagan abadaviy arablarga tushgan, shularni nihoyatda axloqlari uchun manfaat bergan, juda katta bir burilish yasagan deb Qur'onni maqtamoqchi bo'lib turib, Qur'onning asl lozim bo'linishligidan maqsaddan sodda odamlarni burib tashlamoqchi bo'ladi. Qur'oni Karim mo'min kishining e'tiqodida bir toifaga tushib, ikkinchi toifaga aloqasi yo'q narsa emas. Qur'oni Karim bir ummatga tushib, boshqa ummat bundan mustasno emas. Qur'oni Karim har bir insonga, har bir xalqqa, har bir ummatga, har bir jamoaga, tamomiy olamga qiyomat kunigacha bo'lgan bashariyatga nozil bo'lgan. Astaizu billah, tabarakallazi nazzala al-furqona ala 'abdihi liyakuna lil-'alamin nazira. Butun olamlarga ogohlantirishlik, ogohlantiruvchi bo'lishligi uchun Alloh subhanahu va taolo o'zining Qur'on Qur'onini o'zining bandasiga tushirdi. Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Butun olamga rahmat bo'lishligi uchun tushirdik. Ya ayyuhan nas, inni rasulullohi ilaykum jami'an. Mana bu oyatlar shunga dalolat qiladiki, Qur'oni Karim tamomiy bashariyatga, o'zini inson deb atagan tamomiy qiyomatgacha bo'lgan bashariyatga nozil bo'lgandir. Alloh subhanahu va taolo Qur'onga ergashgan kishiga saodatni va'da qildi. Qur'ondan bosh tortgan kishiga shaqovat badbaxtlik bilan uni qo'rqitdi. Haqiqatda ham shunday bo'ladi. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu va la yashqa. Meni jo'natgan hidoyatimga kim ergashsa, adashmaydi va badbaxt bo'lmaydi. Faman ittaba'a hudaya fala khawfun alayhim va la hum yahzanun. Men jo'natgan hidoyatga kim ergashsa, unga qo'rquv ham yo'q, ular g'amgin ham emas. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala robbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira.
لك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Allohning zikridan bosh tortgan odamga dunyoni o'zida ma'ishatan bonka ay fi dunyo. Dunyoda har bir hayotni Alloh subhanahu va taolo unga muqarrar qilib qo'ydi. Qiyomat kuni ko'r bo'lgan holatda u ko'rdi. Uning agarki ko'zi nihoyatda hayotda ko'rib turgan bo'lsa ham ko'rdi. Allohning yagona saodat uchun tushirgan Qur'onini ko'rmagan edi. Qur'onni nimaligini haqida o'ynamagan edi. U ko'rdi. U ko'rligini dunyoda tan olmasa, qiyomat kuni Alloh subhanahu va taolo uni ko'r qilib tiriltirgan vaqtda shunda ko'radi. Shunda biladi. Shunda ko'rligini shunda biladi. O'zi so'raydiki, "Nima hashamtani a'ma? Meni nima ko'r qilib mahshabga qo'tarding?" deydi. Meni oyatlarim kelgan vaqtida sen esdan chiqargan eding. Seni ham bugun esdan chiqariladi. Shunday muhim bo'lgan oyatlarni esdan chiqarib bu haqda bosh qatirmagan eding, seni ham shunday muhim narsa haqida bosh qatirilmagandan keyin u e'tibordan chiqdi. U birovni esiga keladigan o'rinda bo'lmagan insondir u. Alloh subhanahu va taolo Qur'ondan bosh tortgan kishilardan bosh tortishligimizga ham buyuradi. Fa'rib amman tawalla an zikrina va lam yurid illa al-hayatad dunya. Bor hayot shu dunyo hayoti deb Allohning zikri Qur'onidan bosh tortgan kishilardan siz ham bosh torting. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Ularni yetib borgan ilmi shu hayot ishlidan boshqa narsani tushunishmaydi. Mana hozirgi odamlarni ziyoli tabaqalarni tekshirib ko'rsangiz, yetib borgan ilmi shu 60 yil, 70 yil hayotdan boshqa narsaga. Hozirgi hamma qilinayotgan harakatlari, hamma narsa shu hayoti dunyodan boshqa narsa. Shu yetib borgan narsa shu. Agar shunchalik murakkab olam, shunchalik murakkab inson shu 70 yil, 80 yilga yaratilgan bo'lsa, bu juda e'tiborsiz bir narsa bo'lgan bo'lar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda birov bilan Qur'oni Karimning hukmini o'zgartiradigan bo'lsa murosa qilmaslikka buyuradi. Din dushmanlari sizni yo'lingizga yumshashligingizni xohlaydi. Ya'ni Allohning hukmini ra'ylariga muvofiq qilib aytib berishligingizni xohlaydi. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni shunday bo'lishlarini xohlaydi. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُوا Yumşak, murasa kılıçlığıyla haklıydı. Onlar hemşizden murasa kılıçlığı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le aldı ya, kelip ahırı çerçeşlide o kişinin sabahatını görüp, indi bulmasam, bizden mabudatlarımızla ibadet kılın, biz hem kelip sizden mescidiyle ibadet kılıydı. Allah subhanahu ve teala, قُلْ يَا اَيُّهَا الْكَافِرُونَ نَازِلْ قُلْدِ Stop qiling, ey kofirlar deb stop qiling. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ashabi kiromlarni ogohlantirdilar. Ashabi kiromlarning iymonlari shu darajada mustahkam bo'ldiki, shayton endi ma'bud bo'lishlikdan umidi uzilganligini bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bashorat berdilar. Lekin ogohlantirdilarki, ba'zi nuqson amallarning kamroq bo'lishligini shayton orzusi hali uzilmaganligi bilan ogohlantirdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ma'rifatlarki, "Inna shaytona qad ya'isa an ya'mada bi ardikum, walakin radiya an yuta'a fi ma siwa zalik." مما تحقرون من أعمالكم فاحذروا إني تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا أبدا كتاب الله وسنة النبي شيطان sizlerini yerilerine معبود bo'lishligidan ümidi üzüldü
Lekin bundan boshqa amallarda itoat qilinishlikka rozi bo'ldi. Ya'ni sizlar bu amallarni yengil sanagan kichkina amallar bor, shunda bo'lsa ham ish qilib o'zimga itoat qildirsam bo'ldi deb shayton shundan umidi uzilgani yo'q. Shayton insonga ma'bud bo'lishlikdan umidi uzilishligi bizi o'rnimizdan shundaymi birodarlar? Yo'q, bunday emas. Shaytonga ko'p odam ibodat qiladigan bo'lib ketgan. Qur'on hadisdan tashqariga chiqilishlik bilan shaytonga ibodat qilish davri boshlanadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ashablariga bergan bashoratlari shayton sizlarning yeringlarda dedilar. Ma'bud bo'lishligidan umidi uzildi. Lekin o'zingizlar bo'sh narsamas degan kichkina amallarda ma'bud bo'lishlikdan, ya'ni gapiga kirgizib olishlikdan umidi uzilgani yo'q. Ehtiyot bo'linglar dedilar. Ahzaru, ehtiyot bo'linglar. Men sizlarga bir narsa qo'yib ketyapmanki, agar shu narsani mahkam ushlasanglar, hargiz adashmaysizlar dedilar. U Allohning kitobi va payg'ambarining sunnati dedilar. Mana bu Rasululloh sollallohu alayhi va sallam qo'yib ketgan yo'l. Bizni adashtirib qo'ymasligi kerakki, ko'pchilik odamlarning bir fikrda bo'lib turishligi, ko'pchilik odamlar shu yerda degan fikr bilan ularning fikriga qo'shilib ketmasligimiz kerak. Ko'pchilik haqni ifoda qilmaydi, birodarlar. Alloh subhanahu va taoloning risolat davrida, butun o'tgan payg'ambarlarning davri hammasi shuni isbotlaydiki, payg'ambarlarga iymon keltirgan kishilar ozligi bo'lgan. Ba'zi payg'ambarlar qiyomatda mahsharda bo'ladi, ularning ummatlari yo'q. Ba'zilarniki bitta, ba'zilarniki ikkita, ba'zilarniki barmoq bilan sanab bo'ladigan, ba'zilarniki ko'p. Bu narsa dalolat qilmaydiki, payg'ambarlar da'vatda sus bo'lganligidan. Alloh saqlasin ularni. Ular da'vatda tinimsiz to'xtamasdan da'vat qilishganlar. Lekin xalq bilan mutlaqo murosa qilmaganlar. Alloh subhanahu va taolo tarafidan olib kelgan narsani o'zgartirmagan holatda yetkazganlar. Nuh alayhissalom 950 yil da'vatlarining natijasida sana amana ma'ahu illa qalil. Ozchilik iymon keltirdi. Alloh subhanahu va taolo va inna min ibadiy ash-shakur, ya'ni va qalilun min ibadiy ash-shakur. Mening shakur bandalarim juda oz bo'ldi. Va in tuti' aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Agar yerdagi ko'pchilikka ergashsang, seni Allohning yo'lidan sizni adashtirib ketadi deyapti. Ko'pchilik haqni ifoda qilmaydi. Jamoa nima? Agar bir kishi haqiqatda bo'lsa, shu ahli sunnat va jamoat bo'ladi. Mana biz hozirgi vaqtimizda bizni aldab qo'ymasligi kerakki, ko'pchilikning bir tarafda bo'lishligi bilan bu taraf haq ekan deb qo'ymasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bizlarni hayron bir xalq qilib qo'ygani yo'q. Bizlarga Allohning kitobi va Rasulining sunnatini qo'yib ketdi. Mana Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'zlari bun bilan ogohlantirdilar ko'p minglik jamlangan Hajjatul Vado'da. Alloh subhanahu va taolo o'tgan ummatlarni o'zlarining muqaddas kitoblarini hukmini buzganligi sababli ularning badbaxt bo'lganligini xabarini berdi. Bizni ogohlantirdi. O'tgan payg'ambarlarning ummatlari haqida ko'p bizlarga xabar berdi. Ahli Injil hammasi Injildan burildi. Ahli Tavrot o'zlarining Tavrot muqaddas kitoblarini o'zgartirishdi. Allohning hukmini buzishdi. Sharaflik odamlar o'g'irlik qilsa qo'lini kesishmadi. Biror bir zaif odamlar o'g'irlik qilgan bo'lsa, Allohning hukmini joriy qilishib, qo'lini kesishdi. Xuddi hozirgi zamondagi bo'layotgan ishlarga o'xshagan. Alloh subhanahu va taolo ularni shu amal bilan halok qildi. Haqiqat
umum insoniyat o'rtasida bir o'zgarmas bo'lmas ekan, bu bashariyat halokatdan boshqa narsa yo'q. Mana hozir o'zimiz ko'zimizda ko'rib turdikki, bütün dunyoni da'vo qilgan o'rin bir ozgina fursatda haqiqatni barpo qilmaganligi uchun yer bilan yakson bo'ldi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga bir sharafli qabiladan bir ayol o'g'irlik mahzumiyya qabilasidan bir ayol o'g'irlik qilganligi uchun iltimos qilishlik uchun eng ulug' sahobalardan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga eng mahbub bo'lgan sahoba Al-Hib ibn al-Hib bo'lgan Usomat ibn Zaydni o'rtada vosita qilishdilar. O'rtada vosita qilib yo'natganlarida Rasululloh sollallohu alayhi va sallam dadalarini ham yaxshi ko'rardilar. O'g'illarini ham shunaqa yaxshi ko'rardilar. Shunday yaxshi ko'rgan kishi kelganlarda yuzlari o'zgarib g'azablandilar. Ey Usomat, Allohni hududida mendan iltimos qilib keldingmi? Allohga qasam ichib aytamanki, agar Fatima meni qizim o'g'irlik qilsa qo'lini kesaman dedi. Ilgariga ummatlarni haroq qilganlarsa sharafli odamlarni kechirishardi, zaif odamlarga Allohni hukmini joriy qilishardi. Mana bu millat tez kunda yo'qolib ketadi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo o'tgan ummatlarning yo'q bo'lib, ularning badbaxtlik, ularning chekiga tushganligini bayon qilib bizni ogohlantirdi. Ming afsus bo'lsinki, islom millati o'zining Qur'oniga qilgan jinoyatni hech qaysi o'tgan ummatlar qilgan emas, birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan qolgan meros bunchalik qiymatbaho meros hech qaysi millatga qolmagan, ammo bu merosni qoyimol qilgan islom millatida millat ham yo'qdir, birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytlarki, "Taraktu fikum amrayn, lan tadillu ma tamassaktum bihima. Kitobulloh ta'ala va sunnatun nabiy." Ikki narsa qo'yib ketyapman. Sizlarga modomiki mahkam ushlasanglar, hargiz adashmaysizlar. Bu Allohning kitobi va payg'ambarining sunnati dedi. Islom dushmanlari makr bilan islom ummatining o'rtasidan Qur'on bilan hadisni olishonlardi. Bu sodda islom millati qo'lidan Qur'on bilan hadisni olib qo'yganligini esdan chiqardi. Agarki bosmaxonalarda chiroyli Qur'onlar, chiroyli hadislar bosilgan bo'lsa ham, ularning o'rtalarida Qur'on bilan hadisi yo'q edi. Hatto bunga nihoyat darajada nayrang ishlatildi. Qur'on Allohning kalomi, ulug' kitobdir. Biz zaif bandalar u narsani bila olmaymiz degan talqinni o'rtaga tushirdi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam tamomiy payg'ambarlarning sayyidi, u kishi ulug' zot, u kishining so'zlari juda chuqur, lekin biz zaifmiz, u kishining so'zlarini bila olmaymiz degan so'z bilan yo'qotildi. Biz Qur'onga murojaat qilaylik. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ Biz Qur'onni tafakkur, tafakkur qilishlik uchun juda qulay qilib qo'ydik. Bormi shuni tafakkur qiladigan odam? لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ Qur'onni biz tushirdik fikr qilishliklari uchun. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hadislari hayotga tatbiq qilinishlik uchun bo'lgan. Men o'zimga Qur'on bilan hadisni haqida bayon qilgan kishi vahiy tushmaydigan payg'ambarlikni da'vo qilganga o'xshagan degan so'zni aytishdi. Ya'ni buni johil odamlar emas, ozgina ilmdan xabari bo'lgan kishilar. Ya'ni Qur'on bilan hadisni haqida Qur'on bilan hadisni bayon qilib berayotgan kishi vahiy tushmay turgan, lekin nabiyman degan da'voda kishi
deb shunday johilona fikrni aytdi. Men unga javob qildim. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Hajjatul Vado'da ko'p minglar sahobalar hech bir xabarda shak shubha yo'q. Necha minglab jamlangan Hajjatul Vado'da mendan ko'p nasihatni eshitdinglar. Men mana shu o'rinlarda yana yilga meni topa olmasanglar kerak deb ogohlantirdilar. Haqiqatda ham yanagi yil kelmasdan Rafiqu A'loga ketdilar. Shak shubha yo'q. Necha minglab jamlangan Hajjatul Vado'da mendan ko'p nasihatni eshitdinglar. Men mana shu o'rinlarda yana yilga meni topa olmasanglar kerak deb ogohlantirdilar. Haqiqatda ham yana yil kelmasdan Rafiqu A'loga ketdilar. Shu Hajjatul Vado'da shu hadisni tan olasizmi? Tarattu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitabullohi ta'ala va sunnatun nabiyyi hadisini tan olasizmi siz so'raganinglar? Tan oladi. Tan olmasdan boshqa chorasi yo'q. Demak, hargiz modomiki mahkam ushlasanglar adashmaysizlar debdilar. Ma'no nima? Mahkam ushlashlikning ma'nosi nima? Bir qo'ltig'imizga Qur'onni, bir qo'ltig'imizga hadisni ushlab mahkam shunday turishligimizmi? Yoki Qur'onni ko'kragimizga qo'yib, hadisni orqa yelkamizga qo'yib turib bog'lab, shirmat ajrata olmaydigan qilib bog'lab qo'yishlikmi? Yoki Qur'on bilan hadisni mahkam bog'lab, uyimizning to'risiga osib qo'yishligimizmi? Biroq yecha olmaydigan qilib. Qur'oni Karimni mahkam ushlashlikning ma'nosi nima? Bir kishi aytsaki, o'g'lim olamdan o'tib ketyapman. Mening vasiyatimni mahkam ushlagin. Agar shu vasiyatimni mahkam ushlasang, sen hayotda dovdiramaysan desa. Biz shu vasiyatini olib, yozib, go'zal harflar bilan yozib turib, devorga osib qo'yaylik. Yo'inki doim cho'ntagimizga, yo'inki bir tumor qilib, qo'ltig'imizga bosib yuraylik, shu mahkam ushlashmaymi? U vasiyatni hayotda hech ham ko'rsatmagan holat. Demak, mahkam ushlashligimizning ma'nosi nima? Qur'on bilan hadisning mahkam ushlashligimiz yo boshimizga mahkam bog'lab olishligimizmi? Demak, Qur'oni Karim oyatlari va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadis muboraklarini o'rganib hayotimizga tatbiq qilishlik bo'lsa kerak. Va shunda zarracha ham bir tarafga o'tmasdan mahkam turishligimiz Qur'on Karim bilan hadis sharifni mahkam ushlashlik bo'lsa kerak. Demak, bu bizdan bilishlikni taqozo qiladi. Va shunga amal qilishlikni taqozo qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning vasiyatlarini oxirgi va eng chuqur vasiyatlaridan bittasi bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni buyrug'iga bo'ysingan zotlarni ashab Rasululloh sollallohu alayhi va sallam davrida vujudga keltirdi. Qur'oni Karimda buyruqlarni bajarishlik insonlarning o'ziga manfaatli ekanligini bayon qildi. Hatto walau anna katabna alayhim an yaqtulu anfusakum aw yukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'abuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Alloh subhanahu va taolo Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga shunday katta ne'matni berganidiki, atroflarga yig'ilgan ashablar jonlaridan ham Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'radi. U kishi olib kelgan buyruqni tamomiy bajaradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga agar biz ularga farz qilganimizda o'zingizlarni o'ldiringlar deb, vataningizdan chiqinglar deb agar buyruq qilganimizda ularni ochchiliklari qilgan bo'lardi. Biz bunday og'ir buyruqqa buyurmadik. Illa qalilun minhumda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ba'zi sahobalarni ismlab, agar
aytgan ekanlarki, ular ham bu oyatni eshitganda, agar Rasululloh o'zingizlarni qatl qilinglar deb buyursa, biz qilamiz dedi. Alloh taolo illa qalilun minhum deb mana bu oyatda bayon qilyapti. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, Alloh tarafidan mau'iza qilinib, ularga nasihat qilingan narsani qilishsalar, lakana khayran lahum, o'zlariga yaxshilik bo'ladi. Haqiqatda ham Qur'oni Karimni buyruqlariga bo'ysunishlik tamomiy bashariyatga yaxshidir. Alloh subhanahu va taolo ahli Tavrot, ahli Injillarni o'zlari Tavrotni hukmini barpo qilishganda ularga dunyoda hamma tarafdan mamnun bo'lishliklarini bayon qilib, "Valau annahum aqamut Tavrota val Injila" وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ مِنْهُمْ أُمَّةٌ مُقْتَصِدَةٌ وَلَكِنَّ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ سَاءَ مَا يَعْمَلُونَ. اگر اهل تورات توراتنی برپا قلشکنده یعنی توراتنی حکمنی قلشکنده بی اهل انجیل انجیل حکملرنی قلشکن بولگنده o'zlariga Rabbilari tarafidan tushirilgan narsani barpo qilishganlarda hukmlarni ular hamma taraflaridan mamnun bo'lib yashashgan bo'lardi. Alloh subhanahu va taolo iymon keltirgan, amali solih qilgan kishilarga Qur'oni Karimda "Man amana va amila solihan falan nuhyiyannahu hayatan tayyiba." Pokiza bir hayotni ularga nasib qilamiz dedi. Shuning uchun biz bilmoqligimiz kerakki, Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo bizga amal qilishlik uchun tushirgan degan. Qur'oni Karimning Alloh subhanahu va taolo tarafidan kelganligida shak shubha yo'q. Alloh subhanahu va taoloning Qur'oniga amal qilmasdan go'zal suratda o'qib bilan kifoyalanib qolganlarni, ya'ni bu go'zal suratda o'qishlik albatta yaxshi ish, lekin shun bilan kifoyalanib qolgan kishilarni misolini shunga o'xshatamanki, biror bir kishi sizning qadrdon odamingiz yoki sizning mehribon otangiz sizga bir maktub yo'lladiki, ma'lum bir kundan keyin ko'rishamiz, shu ko'rishgan vaqtimizda ko'p kishilar bilan ko'rishamizda shunda mana shu ishlar barpo qilinsin va bu ishlar qilinmasin, bu ishlarni nihoyatda ehtiyot qilib qo'yishlik kerak degan ko'p narsalarni buyurgan bo'lsa va shu buyruqlarini bajarmagan kishilarning juda yomon holatda bo'lganligini sizga xabarini bergan bo'lsa, shu maktub kelgandan keyin siz bu maktubni go'zal suratda o'qib, hatto buni yodlab olib, tayyorlab, juda chiroyli o'qiydigan qilib, siz undagi buyruqlarni birortasiga e'tibor bermasangiz, shu uchrashuv vaqtida ro'baro kelgan vaqtda meni buyruqlarimni qildingmi deb savol qilgan vaqtida siz bu buyruqni chiroyli qilib o'qib bersangiz sizdan mamnun bo'ladimi? Juda qattiq bir dashnom beradiki, meni buyruqlarimni nima uchun bajarmading deydi. U holat nima uchun qil degan narsalarimni qilmading? Nima uchun qaytargan narsalarimdan qaytmading? Nima uchun o'tgan xalqlarning shu buyruqni bajarmagan vaqtida yomon bo'lganligini bergan xabarimni eshitmay ibratlanmadingmi deb aytsa, albatta haqli bo'ladi. Ana Qur'oni Karimni chiroyli o'qib, ishlik bilan kifoyalanib qolgan odamlarning misoli shunga o'xshaydi, amal qilmagan. Birinchi ixlos darsimizda ham bu haqda bir gapirib o'tganmiz. Undan tashqari Alloh subhanahu va taolo bizga qattiq bir misolni berdiki, bu misoldan hammamiz ibratlanmoqligimiz kerak. Tavrotni yaxshi o'zlariga lafzlarni o'zlashtirib, amalini o'zlashtirmagan kishilarni Alloh subhanahu va taolo tanqid qildiki, مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. Tavrotni nafslarini o'zlashtirib, amalini o'zlashtirmagan kishilarning misoli katta kitoblarni ko'tarib ketayotgan eshaklar misoliga o'xshaydi dedi. Ya'ni katta og'ir kitoblarni
eşekke yüklep koyulsa, o cüda bir ağır mihnet bilen ketiyetken misale, lekin o eşek, bu kitablar her kança katta bo'lgani bilen, zerrece koydaram deyiz. Meşakkat cüda var. Bu, Tavrat'ı hem yodlap alışlık meşakkatı cüda var, lekin bu meşakkatı özün manfaatine gelmez. Hutta katta kitablarını kurtarıp ketiyotken eşekler misali koşuyordu. Eğer Kur'an-ı Kerim'de şu ayet bulmaganda, şu misalini eğer bir kişi etse, onu cezası belvese adamlar katıl kutlaşırken bulardı. Sen Allah tarafından çürürünken, mukaddes kitabını, kuruk lazzını bu saham yapmagan adamını, amel kımagan adamını şimdi, hakir bir hayvan yokşattığında, her kandayı cengilgen bulardı. Lekin bunu Allah subhanahu ve teala, özünün ezeli ebedi kelamı da yaptır yaptı. O'ylab ko'ring, kitobing nima desa Qur'on deymiz. Shu so'zdan boshqa narsa bizda qolmadi, birodarlar. Alloh subhanahu va taolo aytsaki, men senga bitta kitob jo'natgan edim. Seni azal ummat qildim. Seni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ummat qildim. Sen shu kitobni ichidan xabardor bo'ldingmi degan savol bo'lsa, nima deb javob qilamiz, birodarlar? Dunyoning hamma narsasidan xabarimiz bo'lsa, hamma daqiq chuqur narsalardan xabarimiz bo'lsa. Ammo Qur'oni Karimni buyruqlardan xabarimiz bo'lmasa. Bu buyruqlardan xabarimiz bo'lmasligiga birinchi shu sababni ham aytmoqligimiz kerakki, din dushmanlari bizlarni bilishlikka imkoniyat bermadi. Men malomatimizni qattiq bo'lishligi birinchi o'zimga va boshqalarga ham bo'lishi bilan birga shuni eslatib o'tmoqchimanki, bir kishiga Qur'oni Karimni bu o'zimizning musulmon birodarlari orasida bo'lganligi uchun men shu narsani Qur'onni bilmaslik qattiq ekanligini gapiryapman. Ammo bir kishi Qur'oni Karimning ba'zi oyatlarini aytib bersam, u aytdiki, Qur'oni Karimni bu musulmonman degan kishilar siz bilan mutlaqo ya'ni Qur'oni Karimni ma'nosini bilmasdan o'qishadi. Shunga men unamayman bu musulmonlarga degan so'zni ziyoli tabaqalardan barcha menga gapirgan bo'ldi. Lekin men u vaqtda musulmonlarni himoya qildim. Unga aytdimki, sal bir fikrlab gapining gapingizni. Qur'oni Karimning oyatlaridan so'rang, men aytib beray. Lekin umumiy musulmonlarning bilmasligini men xato deb bilaman. Lekin bu xatoga ularga sababchi emas. Ularning sababchi bo'lishligidan boshqa sabablar bor. Biz tug'ilishligimiz bilan, tilimiz chiqishlik bilan maxsus bir tarbiya joyiga borishga majbur bo'lsak, bu vaqtni o'tganligancha bo'lgan bolalarimizni islomda ertalabdan boshlab kechgacha islomni masxara qiladigan targ'ibotlarni eshitsak, tinimsiz ota-onalarning burchakda do'nqayib namoz o'qiydi degan masxarani eshitsak, bular qaloq xalq desa, shu gapdan boshqa narsani eshitmasak, go'daylik vaqtimizdan boshlab doim islomga qarshi targ'ibotni eshitgan bo'lsak, 10 yil maktabda tamomiy ro'za, mana avvalgi vaqtlarda ro'za tuttirilmasdi, majburiy ochilardi, namoz o'qisa masxara, hamma ibodatni qilsa masxara bo'lsa, Qur'oni Karimni masxara qilingan, hadisni masxara qilingan nizomda o'sgan bo'lsak, endi musulmonlarga yana ham ming Alloh subhanahu va taoloning bu rahmati bo'lsinki, ular shundan ham ajralib ma'lum bir vaqtda Qur'oni Karimning lafzini bo'lsa ham o'rganib olishyaptilar. Vaqt ajratib, bekinib yurib o'rganib olishyaptilar. Endi misoli shunga o'xshaydiki, bu so'zingiz bilan ikkalamizni turishligimiz islom bilan islomga qarshi kurashayotgan odamlarning hozirgi davrdagi misoli shunga o'xshaydi. Xalqni ikkiga bo'lib qo'yadi. Bittamiz qurbon bo'laylik. Ashodamga ergashib xalqni bo'lib tashlamaylik. Shu jamlangan vaqtda bittamiz bittamizni qatl qilaylik deb maydonga chiqishdi, duel deydi. Xo'p. Shuning sharti unda nima bo'lsa, bunda ham shu asbob bo'lishi kerak.
Lekin shunday holatda shuni adolatlik duel deylar. Endi siz bizni hozir qani bir kurashaylik deyapsiz-u, ikkalamizning maydonda turishimizning misoli shunga o'xshaydiki, sizda qurol aslahaning hamma turi sizda. Qo'lingizda hanjar ham bor. Siz qo'lingizda qilich ham bor. Qo'lingizda o'q dorilar ham to'la. Xohlagan qurolning hammasi sizning qo'lingizda turibdi. Shu bilan birga siz temir savot kiyib olgansizki, ko'zingizdan boshqa joyingiz ochilmas. Hamma joyingiz bekik. Uzun bir nayza ham olgansizki, yoningizga borishlikning iloji yo'q. Qaysi tomondan kelsa bizni turishimiz misoli shunga o'xshaydiki, bir lozim kiyib, hamma yoqa ochib bo'lgan bir odamga o'xshaydi. Na bir ko'ynagimiz yo'q. Na qo'limizda hech narsa yo'q. Boshimiz yalang. Bitta lozimni kiydirib qo'ygan, kiyganmiz, boshqa hamma yo'g'imiz ochib. Xohlasangiz nayzingizni chiqasiz. Xohlasangiz otasiz. Xohlasangiz zaharlik dorizni sepasiz. Xohlasangiz xohlagan joyimizga xohlagan ishingizni qilasiz. Ey birodar, bu ana ati agar duel deydigan bo'lsa, hech bo'lmasa bizga bir ketmon sotib berib qo'ying. Keyin biz siz bilan gaplashing desek, yo'q, sen men bilan kurashasan shunday turishda deb turishga o'xshaydi. Bizda hech narsa yo'q. Sizni hamma yo'g'ingiz, biki temir savotni kiyib olgansiz. Ko'zingizdan boshqa joyi ochilmas. Ko'zingizni ham bekitmoqchisiz, lekin bizni ko'rmay qolasiz. Shunday turgan holatingizda ham ikki qo'lini ko'zingizga tiqib oladi deb qo'rqib turibsiz. Misoli shunga o'xshaydi. Xuddi bu hozirgi islomga, islom haq. Islomning haqligida shak shubha yo'q. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo tarafidan nozil bo'lganligida shak shubha yo'q. Lekin buni haqligini odamlarga bayon qilishlik imkoniyati bo'lmoqligi kerak. Inshaalloh darslarimizni kelajagida Qur'oni Karimning ba'zi oyatlarini xususiy suratda bir inshaalloh bayon qilingan vaqtda Qur'onning lafziy va ma'naviy mo'jizalar haqida ham gap yuritiladi. Biz hozirda shuni aytamizki, biz odamlarga islomiy ma'rifatni tarqatmoqchimiz. Alloh subhanahu va taolo tarafidan kelgan Qur'onning Allohning kalomi ekanligida shak shubha yo'q. Qur'oni Karimning xalqlarning tamomiga, qiyomatgacha bo'lgan bashariyatning saodatiga nozil qilinganligida shak shubha yo'q. Shuning uchun biz yaxshi bilmoqligimiz kerakki, Qur'oni Karimning tushuntirilishlik o'zi odamlarning qalblarini ochadi. Islom tarixiga agar murojaat qilar ekanmiz, al-Islomul Fatih deb Islomni Fatih, ya'ni butun dunyoni fath qilib ochuvchi deydi. Islomning o'zini ruhi fath qilgan viloyatlarning soni Islom jihodi bilan fath qilingan viloyatlarning sonidan ko'pdir, birodarlar. Nima uchun? Islomni tushirgan zot Qur'onni tushirgan zotdir. Qur'onni tushirgan zot koinotni yaratgan zotdir. Koinotni yaratgan zot mana shu insonni yer yuziga xalifa qilib yaratgan zotdir. Bu yaratuvchining yagonaligiga dalolat qiladi. Olam yagona bir qonuniyatga bo'ysunadi. Insonlar hayoti yagona qonun bo'lgan Qur'onga bo'ysungandagina saodat bo'ladi. Agar olam Alloh tarafidan jo'natilgan qonuniyatdan zarracha chiqsa, olam parchalanadi. Xuddi bashariyat o'zining o'ziga jo'natilgan Qur'on qonunidan tashqariga chiqsa, hayot bir badbaxt bo'ladigan bir hayotga aylangandek. Mana moddiy quvvatlarning, moddiy qulayliklarning rivojlangan bo'lishligiga qaramasdan, eng moddiy qulayliklar rivojlangan
mamlakatlar ichidan yemirilib bormoqda. Nima uchun? Ularning misoli shunga o'xshaydiki, bir baquvvat, bir qanoti nihoyatda baquvvat bo'lgan qush, ikkinchi qanoti, ya'ni moddiy tarafi bir qanot desek, bu quvvatli, ma'naviy tarafi irib borayotgan bir qanoti irib borayotgan qushning uchmoqchi bo'lib turganiga o'xshaydi. Bu qush zohirda uchib ketayotgan bo'lsa ham, tez kunda bu qulab ketishligi muqarrardir. Hozirgi taraqqiyotning ketishligi bir tarafi nihoyatda baquvvat bo'lgan bir qanoti, ikkinchi qanoti irib borayotgan bir qushga o'xshaydi. Shuning uchun bashariyatga boshqa yo'l yo'q. Qur'oni Karim hayotiga qaytishlikdan boshqa saodat yo'li yo'qdir. Bu, birodarlar, mizojiy masala bo'lib qolmasligi kerak, yaxshi tushunaylik. Bu iymon va kufr masalasidir. Qur'on hayot yo'lini bilishlik, bu iymon, tan olishlik, bundan voz kechishlik, na'uzu billoh, kufrdir. Shuning uchun mu'minlar bu masalani mizojiy masala deb qolmasliklari kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimdan oyatlarga amal qilishlikka Alloh tavfiq bersin. Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo saodat yo'li ekanligini xalqimizga bildirishlikni Alloh taolo nasib qilsin. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sallallohu taolo ala khayri xalqihi Muhammadin wa alihi.